Bir necha yildan buyon Ichki ishlar vazirligi va bir qator tashkilotlar hamkorligida xavfsiz hayot uchun birlashaylik shiori ostidagi vatanparvarlik festivali o'tkazilib kelinadi. Joriy yilda mazkur festival Qoraqalpog'iston Respublikasida ham tashkil etildi. Nukus shahridagi festivalda ishtirok etgan muxbirimiz batafsil hikoya qiladi hozir. Ayni paytda biz Nukus shahridagi Do'stlik markaziy maydonidamiz. Bu yerga Qoraqalpog'istonning barcha, ya'ni 17 ta tuman va shaharlardan yoshlar xavfsiz hayot uchun birlashaylik shiori ostidagi ma'naviy ma'rifiy vatanparvarlik tadbirlariga qatnashish uchun yetib keldi. Tashkil etilgan ko'rgazmada yoshlar o'rtasida vatanparvarlik ruhini oshirish borasidagi tushunchalarga alohida e'tibor qaratildi. Namoyish etilayotgan har bir ko'rgazma yoshlarda katta qiziqish uyg'otgani ham ayni haqiqat. Xavfsiz umr uchun birlashaylik Ana astında o'tkazilib atirgan ilojlarga biz Shomanay rayonidan qatnashi uchun keldik. Bu jarayon biz uchun juda unamli ta'sir ko'rsatib atiribdi. Biz bu yerda ruhiy jihatdan demalib, o'zimizga kerakli bilimlarni oldik. Ya'ni bu yerda biz bilmagan narsalarimizni tereng o'rganib Organlar tarafından berilib atırgan ma'lumotlarni o'zimizga unamli ta'sir qaldirib atiribdi. Ko'rgazma davomida huquqbuzarliklar profilaktikasi, probatsiya, jamoat tartibini saqlash va yo'l harakati xavfsizligi xizmati faoliyatiga doir ko'rgazmalar namoyish etildi. Manzilda maxsus dronlardan tortib xizmat yetlarigacha tomosha qilish mumkin. Xavfsiz hayot uchun birlashaylik tadbiriga start berildi. Ushbu tadbirda yo'l harakati xavfsizligi xizmati ham alohida burchakda namoyish qilmoqda. Bu yerda asosiy maqsadimiz bu yoshlarimizga yo'l patrul xizmati xodimlarini kunlik kuzatuv davomida foydalanadigan maxsus texnikalari, kuzatuv vositalari, patrul avtomobillari hamda yo'l patrul xizmati inspektorlari texnik vositalari namoyish qilindi. Bugungi tadbirdan ham bilishimiz mumkin, yo'l patrul xizmati inspektori kelajakda bo'lmoqchi bo'lgan yoshlar ham talaygina va bu bo'yicha ushbu kasbga bo'lgan qiziqishi va aynan ushbu xodimlar tomonidan qo'llanadigan vositalar va shu sohaga qiziquvchi yoshlarga kelgusida ularni aynan shu kasb egasi bo'lishiga faol targ'ib qiluvchi ushbu tadbirdan ko'p narsa olishi mumkin. Bundan tashqari kecha va bugun shiori ostida avval yo'l harakati xavfsizligi xizmati qanday tashkil etilgandiku, bu bugungi kunda qanaqa tashkil etilgan, bu bo'yicha ham alohida ko'rgazmalar, ko'rgazmalik qurollar tashkil qilingan. Tadbirlar Qoraqalpog'iston Respublikasi bo'ylab 3 kun davom etishi rejalashtirilgan. Ulardan ko'zlangan asosiy maqsad esa yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash. Aydin Allambergenova, Ali Xudoyberdiyev, Qoraqalpog'istondan. Xavfsiz hayot uchun birlashaylik!